Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Sizlar bilan ekran qarshisida didorlashib turganimizdan xursandmiz. Har bir kunni tinch va xotirjamlikda bir piyola choyimizni emin-erkin ichar ekanmiz, yurtimizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlarini ko'rib shukrona aytamiz. Shirin nonushtadan so'ng kimdir bolasini bog'chaga yana Yangi innovatsion ishlanmalar, yangiliklar hamisha ezgulikka xizmat qiladi. Urganch davlat universiteti olim professorlari, dotsentlari tomonidan olib borilayotgan ilmiy izlanishlardan biri ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilishning dolzarb masalalarini o'z ichiga olgan. Hozirgi sahifamizda ilmiy izlanishlarni amaliyotga tatbiq etishda olib borilayotgan ishlar haqida so'z yuritamiz. Bizning sayyoramiz hayot uchun yagona yaroqli muhit ekanligi bugun barchamizga kundek ravshan. Yer yuzida turli biologik mavjudotlar jonli tabiat deb atalmish hayot zanjirini tashkil etadi. Ammo bu zanjirning buzilishi nafaqat jonli organizmlarga, balki insonga ham halokatli ta'sir etishi mumkin. Avvalo bu ta'sir bizning tabiatga qanchalik zarar keltirayotganligimizda ayon bo'lmoqda. Bugungi kunga kelib, inson ta'siri ostidagi turli zararli gazlar va chiqindilar turli kimyoviy vositalarning atrof muhitga xavf tug'dirayotganligi ekologik muammolarni keltirib chiqarmoqda. Tabiatni asrash har bir insonning kelajak avlod oldidagi muqaddas burchidir. Bizning yurtimizda ham ekologiya muammosiga e'tibor qaratilmoqda. Shu bois O'zbekiston hududidagi o'simliklar dunyosini himoya qilishga doir va ekologik muammolarni bartaraf etish xususida qonunlar chiqarilmoqda. Bu esa jamiyatimizda salomatlikni himoya qilish barobarida ekologik jarayonlarda turli xavflarning oldini olish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Ekologik muammolarni bir davlat miqyosidagina yechish bilan cheklanmay, barcha davlatlarning birlashuvi ostida harakat qilish kutilgan natijani berishi mumkin. Zero, tabiat ekologik muammolar millat yoki davlat tanlamaydi. Bu borada Urganch davlat universiteti dotsentlari tomonidan ko'plab loyihalar amalga oshirilyapti. Xususan Markaziy Osiyoda atrof muhitni muhofaza qilish, fazoviy usullar orqali ofatlarni boshqarish nomli loyihaning maqsadi ham ekologiyani yaxshilashga bo'lajak tabiiy ofatlarni oldini olishga qaratilgan. Chet mamlakatlar bilan hamkorliklar yaxshigina yo'lga qo'yilgan. Shulardan birisi sifatida atrof muhitni muhofaza qilish va tabiiy ofatlar riskini fazoviy texnologiyalar orqali yumshatish deb nomlanuvchi grantimiz bor. Grant Yevropa Ittifoqining Erasmus Plus dasturi tomonidan moliyalashtiriladi. Loyihaning umumiy qiymati 900 ming yevro bo'lib, shundan 240 ming yevrodan ortiqi O'zbekiston uchun mo'ljallangan. Shuna asosan 129 ming yevrosi Urganch davlat universitetiga qaratilgan. Bu yerda loyihadagi shu xarajatlar 3 ta o'quv kursini tayyorlashga va 1 ta internet asosli dastur tabiiy ofatlar riskini yumshatishga mo'ljallangan dasturni ishlab chiqarishga yo'naltiriladi. Hamda 64.200 yevrosi 2 ta masofaviy ta'lim laboratoriyasi va GIS laboratoriyalari, ya'ni geografik axborotlar tizimi laboratoriyalari uchun mo'ljallangan. Biz bugungi kunda yuqoridagi aytib turgan kurslar orqali talabalara shu sun'iy yo'ldosh ma'lumotlarini qayta tahlil qilish va o'rganish orqali muayyan bir yechimlar chiqarish, qarorlar qabul qilishni o'rgatishdan iborat. Birinchi loyihada ko'zlangan mavzu o'quv kursi, tayyorlanayotgan o'quv kursi bu atrof muhitni muhofaza qilishda fazoviy texnologiyalardan foydalanish deb nomlanadi. Ikkinchisi tabiiy ofatlar riskini yumshatishda sun'iy yo'ldoshdan olingan ma'lumotlardan foydalanish deb nomlanadi. Uchinchi o'quv kursi bu fazoviy ma'lumotlar infratuzilmasi deb nomlanadi. Bu uchala o'quv kursida ham bugungi kunda Yevropa Ittifoqini Shvetsiya davlatining Lund universiteti, Portugaliya davlatining Minho universiteti, Gretsiya davlatining Afina milliy texnika universiteti, Litva davlatining Vilnius Gediminas texnika universiteti, shu bilan birga Qirg'izistondagi O'sh davlat universiteti hamda Ishanalaraboyev davlat universitetlari hamkorlikida o'quv kurslari tayyorlandi. Bu o'quv kurslar modul tizimiga kiritilgan. Talabalar o'zlari internet tizimiga kirib, amaliy mashg'ulotlarni yuklab olishi, ma'ruza mashg'ulotlarini video materiallar bilan tanishishi mumkin bo'ladi.